Biz bugungi videolavhamizda sabzavot va meva urug'larining bir qancha foydali ta'sirlari va ularning qanday kasalliklarga davo ekanligi haqida foydali bo'lgan ma'lumotlarimizni aytib o'tamiz. Birinchi, anor urug'lari tanani erkin radikallardan himoya qilib, organizmni erta qarishining oldini olish bilan bir qatorda anor urug'i tarkibidagi polifenollar yurak va saraton kasalliklarining ham oldini ola oladi. Anor urug'lari tarkibida juda ko'p miqdorda vitamin C, kaliy, kletchatka moddalari mavjud bo'lishi esa ovqat hazm qilish jarayonini yaxshilashga samarali ta'sir ko'rsata oladi. Ikkinchi, o'rik tanaklari. Ayniqsa achchiq danaklar tarkibida juda ko'p miqdorda vitamin B17 moddasi mavjud bo'lib, bu vitaminlar saraton kasalligini oldini olishda juda samarali ta'sir kuchiga ega vosita bo'lib hisoblanadi. Har kuni 10 dona o'rik danaklarini iste'mol qilish esa saraton kasalligining 0 darajagacha tushishiga sabab bo'la oladi. Bundan tashqari yurak kasalliklari bilan og'rigan bemorlar ham har kuni uxlashdan oldin 15 dona o'rik danaklardan iste'mol qilish orqali yurakdagi har qanday kasalliklardan xalos bo'lishlari mumkin bo'ladi. 3. Uzum urug'lari ham samarali tarzda qon tomirlarini xolesterindan tozalab, qon bosimini bir me'yorda ushlab turib, kuchli yallig'lanishlarga qarshi ta'sir qila oladigan vosita bo'lib hisoblanadi. Buning uchun quritilgan uzum danaklarini yarim litr qilib qolgan qismini uzumdan tayyorlangan sharob bilan to'ldirish va 3 hafta davomida tindirib qo'yish kerak bo'ladi. Tayyor bo'lgan damlamadan har kuni 50 ml ovqatlanishdan oldin kuniga bir mahaldan iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Muolaja davomiyligi 1 oy bo'lib, bu damlamani iste'mol qilish orqali immunitetni tiklash, yurak qon tomir, qalqonsimon bez, oshqozon osti bez kasalliklarini oldini olish va qon tomirlarni samarali tarzda tozalash, organizmni kuchli tinchlantirish kabi bir qancha ijobiy natijalarga erishishingiz mumkin bo'ladi. 4. Kivi urug'lari ham yurak qon tomir kasalliklari va qabziyatning oldini olib, qon tomirlarni xolesterindan tozalay oladi. Kivi urug'lari tarkibida vitamin E va omega 3 yog' kislotasi mavjud bo'lib, vitamin E klimaks jarayonlarini yengillashtirish bilan bir qatorda terini tiniqlashtirib yoshartira olsa, omega 3 yog' kislotasi xotirani tiklab kuchaytirib bera oladi. 5. Limon urug'lari kuchli og'riq qoldiruvchi ta'sir kuchiga ega vosita bo'lib, migren kasalligini bartaraf qilishda juda samarali ta'sir ko'rsata oladi. Agarda sizni gipertoniya, ateroskleroz kasalliklari bezovta qilsa, yarim kilogramm limon mevasini qirg'ichdan o'tkazib, unga yarim kilogramm asal, 20 dona o'rik urug'larini maydalab solib aralashtirish va tayyor bo'lgan qorishmadan har kuni 2 mahal bir osh qoshiqdan iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.